Ular buloqi hech kimga kelgani yo'q esimiz. To'xtang. Qalin esar shabboda, lablaring pabidillada. Kimdan SMS keldi? Chiroyingga nom. Kimdan? Ha, tinchlikmi? Anu xotin o'zini jardan tashlayapti. Eri telefoniga SMS ko'rsatmagan ekan. Tashaversin, kino qiziq shunga-da, intriga bo'ladi. Tashla, sakrat, ha. Nima? Keling, telefoningizga selfie tushamiz. Qo'y joyga selfie tushmaymiz, zo'r. Rasm ko'p o'zi. Telefoningizni bering, zaryadkaga qo'ying. Aha. O'zi 150% zarada bor telefonim. Ey, bevafo dunyo. Ko'zlarimga tor bo'ldi bu keng olam. Sochiq qani? SMS kim yozdi? O'zim topaman. Bo'pti, yaxshi o'tirgin, ishga ketdimmi? Bo'pti, yaxshi bo'lib keling. Birodarsa kerak bo'lsa telefon qilasan. Kimdan kelgan Ruh 5 fanati, SMS, pesimiz yo'q hech kimdan. Bor uyga kirib, jivon dema. Kimdan kelgan SMS? Bor uyga kirib, chop, chiqma bo'pti. Bor, malades. Nima bu? Kimdan kelgan SMS? Mana, Jamshid, mana ko'r. Qachon ishga ketamiz deb yozgan mana. Bo'l qaytarib ber endi mana. Bo'ldimi? Endi kimdan keldi? O'tir mashinaga san bor. Shahboz aka, turing, nonushtamiz tayyor.